Dam olish kunida tarixga qiziquvchilar uchun eng zo'r lokatsiya haqida gaplashamiz. Bu joy Islom sivilizatsiya markazi Toshkentda Hastimon masjidi yonida joylashgan. Kirish narxi bolalarga tekin. 13 dan 18 yoshgacha 25 ming, kattalarga bo'lsa 60 ming. Lekin maslahatim bolalar bilan bormanglar. Baribir tushunishmas ekan. Muzeyga kirishda ozgina o'chirta turdik, chunki odam juda ko'p edi. Tekshiruvlardan o'tgandan keyin 30 talik gruppaga qo'shilib, gid orqali aylansanglar bo'ladi. Muzeyda yurtimizning qadimiy san'atini, buyuk allomalarimizni tarixini bilishimiz, ko'rishimiz mumkin. Hattoki o'sha payt ishlatishgan buyumligini ushab, ko'rib, his qilib ko'rdik. Mana shu joyni ovozini o'zini eshitinglar. Xullas, ko'p gapirgandan bir marta ko'rgan afzal. Kelmaganlarga tavsiya qilaman. Pulinglarga achinmaysizlar. 2 soat xuddi kamdek tuyuladi. Agar siz gruppaga qo'shilmasdan o'zingiz uchun gid so'rasangiz, uni narxi 120 ming so'm ekan. Biz yana shu joyga kelishni niyat qildik, faqat bollasiz.